Ah, jonim. Ah. Shu qorni ochgan paytda hozir bir to'rtta qiyma, piyoz bilan, to'rtta кусковой bo'lsa-da. Zo'r bo'ladi. O, кусковой kalla. Jonimga tegding-ku, o'zi yashashdan maqsading nima? Chi? Tiling chiqib qoptimi sani, ha? Tirrancha? Kallada baloyam yo'q. Любой klient kelsa, eski мусор narsani aka, корейский рабочий deb tiqishni bilasan, xolos. O, ustangga unaqa gapirma. Ustani qarg'ishi yomon bo'ladi, aytib qo'y. Nima? San ustamisan? San nimalar bilasan? Sani biladigan narsang faqat bitta narsa. Qayerda, qaysi oshxonada ko'proq ovqat suzib berishi va qayerda ehson bo'layotganligi. E, мошенник, qayerdan ham sanga elekishdimi? Bir yaxshi novvoyxonada ishlab yurgandim. Ustangga tik boqma, iymoning saqla. Shogirdsan, sen doim burchingni oqla. Ustangga tik boqib shunaqa gapirsang, bir kun shogirding ham aylanib tepmog'i mumkin. Manga qara, uka, san xafa bo'lma. Nimaga? Ular baribir seni haydab yubormoqchi edi novvoyxonaga. Qaydan bilasan? Yur, bitta narsa ko'rsataman. Tur, ketdik. Ha, nima qilamiz bu yerda? Ha, yur. Ha, anqaymasdan mana unga qara, e, befarosat. Bu ko'rdingmi? Ustang ikkita oldi shundan. Bo'ldi. San endi u yoqqa borishingni hojati yo'q. Nima e? bu? Ye, nimaligini bilmaysanmi? Ya, bu sandaqa novvoy shogirdlarning to'rttasini ishini qiladi. O'zi xamir qiladi, zuvala qiladi, hamma narsa qiladi xullas. Yopib bermaydi xolos, xudo xohlasa, hammasini mana ko'ryapsanmi, o'zi qiladi. Ya, o'chir, buzib qo'yasan. O'chir. Tegma. Voy. E, menga qara. Agar tanish novvoylaring bo'lsa, shogirdini chopaman deb yurgan bo'lsa, o'zimizni Kosonsoyda Hoji Akbar degan yigit yashayapti. Undan tashqari 6 oy garantiyasi bilan butun Qozog'iston, Qirg'iziston, Rossiya deysan, butun O'zbekiston hamma joyga yetkazib beryapti. Yo'q, Qo'li gul bola, qo'li gul. Svetofor ham yasab qo'yaveradi kerak bo'lsa. Ana. Ha, ana yasab qo'yibdi. Qani, menga qarachi. Endi nima deysan endi? Ja, ketaman, ketaman deb. Ha. Buni qo'ying. Latif akani oshxonasi bugun ehson dedi-ku. Ye, aytmaysanmi shuni? Mol sanga shuncha yara ehsonga boramiz. Gökteki güneş.